Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Siz bilan ekran orqali ko'rishib turganimdan nihoyatda baxtiyorman. Darsimiz ona tili aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz undosh tovushlar. Marhamat, mavzuyimizni daftaringizga yozib oling. Qadrli o'quvchilar, yodingizda bo'lsa, o'tgan darsimizda biz siz bilan unli tovushlar haqida gaplashgan edik. Unli tovushlarning talaffuzi va imlosi haqida bir qancha mashqlar bajargan edik. Keling, shu mavzuyimizni bir ozgina takrorlab olamiz. Ushbu topshiriqqa e'tibor bering. Topshiriq quyidagicha: O'yla, izla, fikrla, xatoni top, to'g'rila. Demak, bizga bir qancha so'zlar imlo qoidasiga ko'ra xato holatda berilgan. Biz ushbu so'zlarni to'g'rilab olishimiz kerak. Qanday so'zlar ekan? Aql, bilim, sinf, doim, zamon, ilm so'zlari. Demak, ushbu so'zlarning aksariyatida unli tovushlar bilan ifodalangan xatolar kuzatilyapti. Demak, ushbu so'zlarning imlosi bilan tanishib oling. Aql so'zi boya e'tibor bergan bo'lsangiz, k va l undoshlarining orasida bitta i tovushi berilgan edi. Bu albatta noto'g'ri, chunki biz talaffuz qilganimizda bitta i tovushini orttirib talaffuz qildik. Lekin yozganda uni uchta harf bilan ifodalashimiz kerak. Aql tartibida. Keyingi so'zimiz bilim so'zi. Demak, bu joyda i unlisi tushirib qoldirilgan edi, chunki talaffuzda i unlisini juda ham qisqa talaffuz qilamiz. Ayrim o'quvchilar esa uni xuddi talaffuz qilganidek yozib qo'ya qolishadi. Bu esa juda katta xato hisoblanadi. Bilim so'zini xuddi shunday tartibda yozishingiz kerak. Keyingi so'zimiz sinf so'zi. Demak, n va f undoshlarining orasida bitta i tovushi orttirilib talaffuz qilinadi. Ammo yozganimizda to'rtta harf bilan ifodalaymiz. Doim so'ziga e'tibor bering. Doim so'zida o va i unlilarining orasida bitta y tovushi orttirib talaffuz qilinadi. Lekin yozganimizda uni to'rtta harf bilan yozamiz. Zamon so'zida. Zamon so'zidagi birinchi bo'g'indagi a tovushi ham o ga monand talaffuz qilinadi. Ammo yozganimizda a harfi bilan ifodalaymiz. Va undan keyingisi ilm so'zi. Demak, bu ham to'rtta tovush shaklida talaffuz qilinsa ham yozganda uchta harf sifatida yozamiz. Mana qadrli o'quvchilar, unlilarning talaffuzi va imlosi haqida bilimlarimizni mustahkamlab oldik. Keling, endi bugungi asosiy mavzuyimiz undosh tovushlar haqida gaplashamiz. Demak, darsligimizda bizga bir qancha savollar berilgan. Undosh tovushlarni takrorlash va mustahkamlash uchun albatta. Ushbu savollarga e'tibor qarating. Demak, birinchi savol: undosh tovushlarning hosil bo'lishini tushuntirib bering. Yodingizda bo'lsa, unli tovushlar talaffuz qilganimizda og'iz bo'shlig'ida hech qanday to'siqqa uchramasdan hosil bo'lar edi. Xo'sh, undosh tovushlarchi? Albatta, buning aksi. O'pkadan chiqayotgan havo og'iz bo'shlig'ining ma'lum bir joyida yoki bo'g'izda to'siqqa uchrashidan hosil bo'lgan tovushlar undosh tovushlar deyiladi. Ya'ni undosh tovushlar tilda, bo'g'izda va labda to'siqlarga uchrab hosil bo'lar ekan. Demak, o'zbek tilida umuman olganda nechta undosh tovush bor edi aziz o'quvchilar? Yodingizdami? Keling, men sizga eslataman. 24 ta tovush bor. Nega 24 ta deyishingiz mumkin? Axir harflarimiz 23 ta-ku. Barakalla. Demak, bizda j harfi ikkita tovushni ifoda etadi.
J va J tovushini. J portlovchi, jo'ja so'zida ishlatiladi, J esa sirg'aluvchi bo'lib, jurnal so'zida ishlatuvchi tovushni bitta harf ifodalar ekan. Keyingi savolga o'tamiz. Demak, undoshlarimiz hosil bo'lish o'rniga ko'ra qanday turlarga bo'linadi? Yuqoridagi qoidada ham eslatib o'tgan edim. Undoshlar hosil bo'lish o'rniga ko'ra lab undoshlari, til undoshlari va bo'g'iz undoshiga bo'linadi. Xo'sh, lab undoshlariga qaysi tovushlarni kiritamiz? Demak, B, P, M, F, V tovushlari lab undoshlari hisoblanadi. Ulardan 3-tasi B, P, M tovushlari lab-lab tovushlari, V, F undoshlari esa lab-tish undoshlari hisoblanadi. Endi til tovushlari haqida gaplashaylik. Xo'sh, til tovushlarining o'zi nechta guruhga bo'linar edi? Yodingizdami? Barakalla. Ular 4-ta guruhga bo'linadi. Til oldi, til o'rta, til orqa va chuqur til orqa tovushlariga bo'linar edi. Demak, til oldi undosh tovushlariga quyidagi tovushlar kiradi. T, L, S, Z, D, Ş, Ç, C, J, N, R tovushlari. E'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu tovushlarni talaffuz qilganimizda, demak, til oldida hosil bo'lyapti. Xo'sh, til o'rta tovushi qaysi tovush edi? Barakalla, u y tovushi edi, bitta dona. Til orqa tovushlarimiz esa 3-ta edi. G, K, N tovushlari. Chuqur til orqa tovushlarimiz ham 3-tani tashkil qiladi. Q, G, X undoshlari. Aziz o'quvchilar, siz jarangli va jarangsiz undoshlar haqida ham bilasiz. Demak, jarangli va jarangsiz undoshlarga tavsif bering deyilibdi keyingi savolimizda. Xo'sh, tavsifimiz qanday bo'ladi? E'tibor bering. Un paychalarining ishtirokiga ko'ra undosh tovushlarning jarangli va jarangsiz turlarini farqlashimiz mumkin ekan. Aynan jarangli undoshlarga quyidagi tovushlar kiradi. Eslab qolishga harakat qiling. B, V, Z, G, D, J, J, G, Y, L, M, N, N, R undoshlari jarangli undoshlar hisoblanadi. Endi esa jarangsiz undoshlarga e'tiboringizni qarating. Demak, jarangsiz undoshlarimiz P, F, S, K, T, Ç, Ş, X, K va H tovushlari. Ushbu tovushlarni eslab qolishga harakat qiling. Qadrli o'quvchilar, mana siz bilan undosh tovushlar yuzasidan egallagan bilimlarimizni mustahkamlab oldik. Keling, endi darsligimizdagi mashqlar ustida ishlaymiz. Demak, 11-mashqqa e'tiboringizni qarating. Ushbu mashqda bizga matn berilgan. Matnni o'qing. Undoshlarni lab undoshlari, til undoshlari va bo'g'iz undoshlariga ajrating. Matndan olgan taassurotingiz haqida gapirib bering deyilgan. Keling, matnni o'qib olamiz. Yarim soatlardan keyin ona ayiq inidan chiqdi. Shunda Islom rejissorning miltiqqa qo'l cho'zayotganini ko'rdi. Nima qilmoqchisiz? Dedi. Menga qarang, shuni siz otib bering menga, dedi u. Terisi juda kerak. Mehmon, siz meni bilmaysiz. Mening otam ham, onam ham, do'stim ham mana shu tabiat. Meni tog' shaydosi deydilar. Bu xayolni boshingizdan chiqaring. Mana aziz o'quvchilar,
matn bilan tanishib oldik. Xo'sh, ushbu matnning mazmuni sizga yoqdimi? Matn mazmunini oila a'zolaringizga gapirib bering. Biz esa ushbu matnda qatnashgan so'zlardagi undosh tovushlarni guruhlarga ajratib olamiz. Xo'sh, qanday guruhlarga ajratishimiz kerak ekan? E'tibor bering. Bu mashqimizda undosh tovushlarni til undoshlari, lab undoshlari va bo'g'iz undoshi kabi guruhlarga ajratish so'ralgan. Men sizga birinchi gapdagi keltirilgan so'zlarning tovushlarini izohlab va ajratib berishga harakat qilaman. Siz ham xuddi shunday tartibda qolgan tovushlarni shu jadval bo'yicha joylashingiz kerak. Demak, til undoshlariga birinchi gapimizda quyidagilar misol bo'ladi. Y, R, S, T, L, D, K, N, K, Ch undoshlari. Lab undoshlariga esa M undoshi misol bo'ladi. Birinchi gapimizda bo'g'iz undoshi qatnashgan so'z ifodalanmagan. Qolgan gaplarni ham yaxshilab o'qib ko'ring. Balki ularning orasida bo'g'iz undoshi ham bordir. Endi esa keyingi mashqqa o'tamiz. Demak, 12-chi mashq. Ushbu mashqda bizga hikmatli so'zlar berilgan. Hikmatli so'zlarni o'qish va undagi g'oya haqida bahslashish topshirilgan. Va shu bilan birga undosh tovushlarni jadvalga joylashtirish ham so'ralgan. Qadrli o'quvchilar, keling, bitta hikmatli so'zni olib, biz uni tahlil qilib ko'ramiz. Demak, mehnat rohat va farog'atning kaliti. Aziz o'quvchilar, agar kimda-kim rohat farog'atda yashamoqchi bo'lsa, u albatta mehnatsevar, mehnatkash bo'lish kerak ekan. Chunki mehnatning tagi rohat hisoblanadi. Keling, ushbu maqolda berilgan so'zlardagi undosh tovushlarni tahlil qilib ko'raylik. Demak, biz bu undosh tovushlarni til undoshlarining 4-ta guruhiga ajratishimiz kerak. Til oldi, til o'rta, til orqa va chuqur til orqa undoshlariga. E'tibor bergan bo'lsangiz, N, T, R, L undoshlari ushbu hikmatli so'zimizda aks etgan va ular til oldi undoshlari hisoblanadi. Bu hikmatli so'zimizdagi so'zlarga diqqat bilan qarangchi. Ular orasida tovushlarda til o'rta tovushi ifodalanganmi? Yo'q, til o'rta tovushi qaysi tovush edi? Barakalla, y tovushi edi. Demak, til orqa undoshlariga o'tamiz. Ushbu hikmatli so'zlarimizdagi so'zlarning tarkibida n va k til orqa undoshlari ifodalangan va oxirgisi chuqur til orqa undoshi. Ushbu undosh g tovushi bo'lib, farog'atning so'zida ifodalangan. Aziz o'quvchilar, siz ham qolgan hikmatli so'zlarni o'qib oling, mazmunini izohlashga harakat qiling va undosh tovushlarni xuddi shunday tartibda tahlil qilib, jadvalga joylashtirib oling. Endi keyingi mashqimizga e'tibor bering. Men ushbu mashqni xatoni top deb nomladim. Ya'ni bunda bizga matn berilgan. Matnda esa ayrim so'zlar imlo qoidasiga ko'ra xato yozilgan. Siz aynan o'sha so'zlarni topib, to'g'rilab olishingiz kerak. Matnga e'tibor bering. Jahonda nimaiki oq bo'lsa, unga ona suti timsol. Nimaiki jo'shqin bo'lsa, unga ham ona mehri timsol. Nimaiki chidamli, sabr toqatli bo'lsa, ona irodasi timsol. Kimki pok muhabbat, mehr daryolik da'vo qilsa, onaning pok qalbi timsol. Shu bois biz har vaqt onaga nisbat berib,
ona yurtim, ona tilim deymiz. Zukka o'quvchilarimiz matndagi xato so'zlarni allaqachon topgan bo'lsa kerak-a? Barakalla, keling, ularni tahlil qilib olamiz. Qaysi so'zlar xato berilgan? Demak, bo'lsa so'zi bo'lsa shaklida ifodalanish kerak edi. Keyingi xato so'zimiz qissa, qilsa shaklida yozilish kerak edi va undan keyingi xato so'zimiz berib, ya'ni berib p jarangsiz tovushi berilgan, bu yerda aslida b jarangli undoshi bo'lishi kerak edi. Uni xuddi shunday qilib to'g'rilab olamiz. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz siz uchun tushunarli bo'ldimi? Barakalla. Unda men sizga mustaqil bajarish uchun topshiriqni e'lon qilaman. E'tibor bergan bo'lsangiz, mustaqil bajarish uchun 15-chi mashq berilgan. Mashqning topshirig'iga diqqat qiling. Mustaqillik bayramida mavzusida matn tuzing. Unda ishlatilgan undosh tovushlarni izohlang. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan tarix darsimizni boshlaymiz. Agar barchamiz darsga tayyor bo'ladigan bo'lsak, keling diqqatimizni monitorga qaratamiz. Bugungi mavzu qadimgi tarix taraqqiyotning boshlanishi. O'tgan mavzuni mustahkamlab olamiz. Tarixiy atamalar lug'ati mazmunini o'rganishda nimalarga e'tibor berish kerak? Tarixiy atamaning mazmunini bilish tarix fanini o'rganishda qanday ahamiyatga ega? Aziz o'quvchilar, tarix fanida har bir mavzuni o'tar ekanmiz, u yerda tarixiy atamalar bor. Va darslikning yakunida esa mavzuni yakunida bu atamalarga izoh berib ketgan. Agar biz har bir darsda tarixiy atamalarni konspekt daftarimizga yozib, uning mazmun mohiyatini o'rganib boradigan bo'lsak, unda biz tarixni mukammal o'rganar ekanmiz. Demak, berilgan mavzu bo'yicha sizlar agar shu qoidaga rioya qiladigan bo'lsak, tarixni juda ham tez va mukammal o'rganib olasiz. Tarixiy atamalar mazmuni. Keling, shu yerda bir nechta tarixiy atamalarga to'xtab o'tamiz. Epigrafika, numizmatika, sivilizatsiya qanday ma'nolarni anglatar ekan? Epigrafika, demak, yozuvlar tarixini o'rganar ekan, bu yerda har nimaga, toshkami, sopol buyumgami, rasmlimi, belgili yozuvlarni epigrafika o'rganar ekan. Numizmatika, bu tangashunoslik haqidagi fan, ya'ni davlatlarning paydo bo'lishi bilan har bir davlat tomonidan chiqarilgan tangalarni, ya'ni pul birligini hajmi, uning tarkibi, miqdori haqida o'rganadigan fan. Sivilizatsiya bu taraqqiyot, ya'ni insonlarning taraqqiyoti yoki bo'lmasam texnikaning taraqqiyoti, shaharlarning taraqqiyoti bu sivilizatsiya degan so'z bilan izohlanar ekan. Mana keling, har bir so'zimizga nimani chiqardik biz? Ya'ni izohlarni chiqardik. Xo'p, qadimgi tarixni o'rganishda qaysi sohalar bizga yordamga keladi? Chunki biz doim aytamiz, tarix bu juda ham qadimdan boshlangan. O'sha davrda hali insonda nutq paydo bo'lmagan, inson yozuvini bilmagan deymiz. Lekin sizlarning qo'lingizdagi darslikda esa o'sha eng qadimgi davrdan boshlab hikoya qilinyapti va savol tug'iladi. Unda biz tarixni qanday o'rganamiz deb. Demak, tarixni o'rganishda bizga birinchi navbatda arxeologlar yordamga kelar ekan. Demak, aynan arxeologlar qazilma ishlari orqali topgan buyumlari biz tarixni o'rganishimizga eng katta yordam berar ekan. Mana qarang, demak, eng qadimgi, ya'ni tuproqning madaniy qatlamidan arxeologimizning mehnatlari bilan shahar qoldiqlari topildi va bu shaharda yashagan insonlarning uyrozg'or buyumlari, zebuzinatlari topiladi va bu orqali biz tarixni nimalar ekanmiz, tiklar ekanmiz. Ikkinchi yordamga keladigan fan bu antropologiya. Bu sohadagi olimlar antropologlar deb ataydi. Keling, antropologlarning asosiy vazifasi nima ekan? Insoniyat endi paydo bo'lgan davrdan to bizning hozirgi ko'rinishimizgacha bo'lgan odamlarning qiyofasini bizga antropologlar nima qilar ekan, o'rgatar ekan va tarixga yozishga imkoniyat yaratar ekan. Uchinchi fan esa bu etnografiya. Aziz o'quvchilar, etnografiya bu odamlarning paydo bo'lgandan, ya'ni xalqlarning paydo bo'lgandan to hozirgi kunga qadar rivojlanish tarixini o'rganar ekan. Mana rasmda biz turli millatga xos mos bo'lgan insonlarning qiyofasini ko'rib turibmiz. Demak, etnografiya fani bizga xalqlarning rivojlanish tarixini o'rgatar ekan. Demak, qadimgi tarix bo'yicha manbalar, ya'ni qanaqa manbalarimiz bor? Qadimgi dunyo tarixi yoki qadimgi tarix bo'yicha. Keling, manbalarni siz bilan bir ko'rib chiqamiz. Moddiy manbalar, insoniyat qo'li bilan yaratgan barcha narsalar, ya'ni mehnat qurollari, uyrozg'or buyumlari, zebu zinatlar barchasi moddiy manbani tashkil qilar ekan. O'rta Osiyo bo'yicha eng qadimgi manba bu Avesto. Aziz o'quvchilar, avvalgi darsimizda biz sizlar bilan Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi bo'lgan
Авесто хакадан макьянадек, гяплешкянадек. Демак, бизнинг Орта Осия хакаде инг хадамге манба, бу Авесто екен. Айна манаши Авесто китабыда Бахтре, Соғд, Хоразм хакаде мухум тарихи манбалар, малуматлар берилиб барган екен. Энди, биз сизлар билан тарихни ўрганишда энг қадимги тарихчилар ёки бўлмасам ёзма манбаларни қолдирган алломалар билан танишиб чиқамиз. Шулардан биринчиси Геродот, яъни юнон тарихчиси милоддан аввалги 5-асрда яшаган. Бу инсон тарихда тарих отаси деган номга, яъни унвонга сазовор бўлган. Тарих отаси номига сазовор бўлиш қанақа шараф экенлигини биласиз. Чунки айнан Геродот томонидан инсоният ҳаёти ҳақида бўлаётган барча тарихий воқеаларни ўзгартирмастан кўринишча ҳаққони тарихга битилиш китоби биринчи бўлиб Геродот томонидан яратилган экан. Келинг, Геродот билан танишиб оламиз. Мана экранда сиз Геродотни кўриб турибсиз ва ўзининг биринчи ёзган тарих асарининг биринчи саҳифаларини юнонлар ўртасида нима қилди? Ўқиб бермоқда ва юнонлар уни бу кашфиёт учун шарафламоқда. Страбон юнон тарихчиси ҳамда географи милоддан аввалги 1-аср охирларида яшаган аллома экан. Келинг, бу ҳақида нималарни билишимиз керак. Демак, география асарининг муаллифи айнан мана шу география асарида бизнинг Орта Осия, яъни ўлкамиз ҳақида маълумотлар берган экан. Биз бундан фахрлансак артиди. Чунки милоддан аввалги 1-асрда яшаган юнон географининг асарларида бизнинг ўлкаларимиз ҳақида маълумот бор экан. Мана экранда биз юнон географи ҳамда тарихчиси Страбонни кўриб турибмиз. Кейинги алломамиз Квинт Курсий Руф Рим тарихчиси, милодий 1-асрда яшаган ва ижод қилган. Унинг Македониялик Александр тарихи асарини ёзган ва бу ҳақида ёзар экан, бизнинг ўлка ҳақида ҳам ёзиб ўтган. Демак, бу ёзувчини ёки тарихчини мана экранимизда кўриб турибмиз ва пастда унинг ўша Македониялик Александр тарихи асарининг бир намунаси кўриниб турибди. Ариан юнон тарихчиси милодий 2-асрда яшаб ижод этган тарихчилардан бири бўлиб, Александрнинг ҳарбий юришлари асарини ёзди ва бу ерда яна Орта Осия ҳақида, бизнинг юртимиз ҳақида маълумотларни қолдирган. Азиз ўқувчилар, айнан Александр Македонский ҳақидаги асарларни этиб ўтар эканмиз, 5-синфда сиз Александр Македонскийнинг милоддан аввалги 329 ва 327-йилларда бизнинг юртимизга бостириб кирганлиги ва унга Бетамен бошчиликдаги халқ қозғолони кўтарилганлиги ҳақидаги билимга эгасиз. Келинг, Арианни ҳам биз экранда кўрдик. Кел, давом эттирамиз дарсимизни. Ўзбекистон ва жаҳон цивилизатсияси. Азиз ўқувчилар, биз доимо жаҳон фанида цивилизатсия бўладиган бўлса, албатта бунга бизнинг Ўзбекистонимиз ҳам ҳисса қўшган деган сўзни фахр билан айта оламиз. Демак, Ўзбекистон географик жиҳатдан Амударьё ҳамда Сирдарьё оралиғида жойлашган макон. Бу бизнинг Ўзбекистон ватанимиз ҳисобланади. Қаранг, иккита дарьё, иккита азим дарьё Ўзбекистонда нима қилади? Оқиб ўтар экан. Демак, бизнинг тупроғимизнинг серунун бўлишида, деҳқончилигимизда серҳосил, мўл ҳосил олишимизда алоҳида ҳисса қўшадиган дарьёлардан бири ҳисобланади. Қадимдан Орта Осиё, яъни Ўзбекистон қадимги шарқ билан алоқа қилган. Археолог олимлар Ўзбекистон ҳудудида қазилма ишларини олиб борганда Хитой, Ҳиндистон, Месопотамия хунарматлари томонидан ясатилган буюмларни топган экан. Бу нимадан хулоса беради? Демак, ўша даврда ҳам бизнинг ҳудуддаги хунарматларимиз, савдогорларимиз ўша юртлар билан савдо-сотиқ алоқаларини олиб борган деган хулосага келамиз. Энг қадимги тузимнинг даврлаштириш. Азиз ўқувчилар, биз доимо
tarixni o'tganda davrlashtiramiz. Aynan o'sha davrlashtirish ibtidoiy jamoat tuzumidan boshlanadi. Har bir xalq, har bir davlatning xalqi o'z tarixini ibtidoiy jamoat tuzumidan boshlagan. Aziz o'quvchilar, ibtidoiy jamoat tuzumi insoniyat tarixining boshlang'ich davri bo'lib, mehnat hamda yashash umumiyligidan iborat bo'lgan davr bu ibtidoiy jamoat tuzumi deyilgan ekan. Ibtidoiy to'da bu turmush va mehnat umumiyligi negizida odamlarning birlashuvi bu nima deyilar ekan? Ya'ni ibtidoiy to'da deyilar ekan. Keyingi terminimiz esa urug' birgalikda yashagan mehnat qurollari va uy ro'zg'or buyumlari shu bilan bir qatorda qurol yarog'lari umumiy bo'lgan va qarindoshlar bo'lgan jamoa bu urug' deyilgan ekan. Aziz o'quvchilar, aynan ma urug'chilik tuzumida asosan insonlar ona atrofida birlashgan. Bu tarixda matriarxat davri, ya'ni ona urug' davri deyilgan. Keyinchalik esa turmushning takomillashishi, mehnat qurollarining takomillashishi natijasida asta-sekinlik bilan oilada ro'zg'or boshi erkak bo'lgan va bu esa patriarxat, ya'ni ota urug' davriga o'tishni boshlab bergan. Eng qadimgi tuzumni davrlashtiramiz. Demak, paleolit qadimgi tosh davri miloddan avvalgi 1 milliondan 100-chi mingyillikgacha, mezolit o'rta tosh davri miloddan avvalgi 12-chi mingyillikdan 7-chi mingyillikgacha, neolit yangi tosh davri miloddan avvalgi 6-chi va 4-chi mingyillik, eneolit mis tosh davri miloddan avvalgi 4-chi 3-chi mingyilliklar deyiladi. Demak, inson hayotida eng uzoq davom etgan davr bu tosh davri deyiladi. Paleos tosh, litos fan. Demak, tosh davri deb izohlangan ekan. Mana biz eng qadimgi davrni davrlashtirib oldik. Aziz o'quvchilar, bir narsaga diqqat bilan e'tibor beramiz. Aynan mana shu paleolit davrida yana bir tushunchani berib ketmoqchiman. Paleolit ham 3 davrga, ilk, o'rta va so'nggi paleolitga bo'linadi. Aynan o'rta paleolitni biz o'rta tosh davri ham deyishimiz mumkin, lekin buni atamaymiz, chunki 12-7 mingyillikni o'z ichiga olgan mezolit tarixda o'rta tosh davri deb ataladi. Shu uchun ham paleolitni 3ga bo'layotgan paytimizda ilk paleolit, o'rta paleolit va so'nggi paleolit deb nima qilamiz? Izoh berib ketamiz. Albatta, mening keyingi bergan bu tushunchamni siz diqqat bilan nima qilib oldingiz? O'qib oldingiz. Aziz o'quvchilar, har doimgidek darsimizning yakunida sizlarga mustaqil bajarish uchun topshiriq beramiz. Aynan darslikning 12-10 betlarida savol va topshiriqlar bor. Va shu bilan bir qatorda savol va topshiriqlarni bajarayotganingizda bir narsaga alohida e'tibor bering. Savol va topshiriqlar 4ta, 5ta yoki 6ta bo'lishi mumkin, savollardan iborat bo'lishi mumkin. Bu savollarga javob yozayotgan paytingizda faqat darslikdan ko'chirish emas, balkim o'qiganingiz, mening tushuntirganimni o'rtani olgan holda mustaqil bajaring. Bu birinchi shartimiz. Ikkinchi shartimiz, bu yerda tayanch konspekt bor. Tayanch konspektda aynan hozir darsimizning yakunida berilayotgan eng qadimgi davrni davrlashtirish jarayonidagi har bir paleolitga, mezolitga, neolitga, eneolit davrlarining barchasi sizlarga sxema bilan ko'rsatilgan va har bir davrni yil bilan ajratib qo'yilgan. Bularga e'tibor berasiz va shu bilan bir qatorda bugun biz darsimizda juda ko'p allomalarni eslab o'tdik, to'g'rimi? Bularning yashagan davri va bularning yozgan asarlari. Demak, Gerodot, Strabon, Arian, Kvint Kursiy Ruf haqida sizlar bilan gaplashgan bo'lsak, albatta o'zingizning konspekt daftaringizga bularning nomlarini va ular yashagan davrni va bular mualliflik qilgan asarni yozing. Endi oxirgi 4-chi bajaradigan narsangiz aynan bularning asarlarida qanday voqealar aks etgan va bizning O'rta Osiyomiz haqida nimalar deyilganligini alohida ko'rsatib o'tamiz. Agar siz darslikning 12-10 betidagi berilgan barcha topshiriqlarga
e'tibor berib bajarsangiz, bugungi mavzuni juda ham chiroyli o'zlashtirib olasiz. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z yakuniga yetdi. Men sizlar bilan xayrlashaman. Sog' va salomat bo'ling. Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludwig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi. Nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligini ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda, shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-how'lar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarining 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab, zavq qilasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim, fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 6-sinf biologiya darsini boshlaymiz. Tayyormisiz? Unda kitob, lug'at daftarlaringizni olib, ekran qarshisiga yaqinroq keling. Bugungi mavzumiz o'simliklarning hayotiy shakllari. Mavzuni boshlashimizdan oldin o'tilgan mavzuni mustahkamlab olamiz. Gulli o'simliklar qanday organlardan tashkil topgan? Daftarlaringizga yozib oling.
Yer yuzida gulli o'simliklarning 250 mingdan ortiq turlari mavjud bo'lib, ular xilma-xilligi, o'ziga xos xususiyatlari bilan bir-biridan farq qiladi. Hayoti davomida bir marta bo'lsa ham gullab, meva to'kadigan o'simliklarni biz gulli o'simliklarga misol qilamiz. Gulli o'simliklarni organlarini ikki turga bo'lib o'rganamiz. Vegetativ organlar va generativ organlar. Mana quyidagi gul orqali ko'rishimiz mumkin. Gulli o'simliklar ildiz, poya, barg, gul, meva va urug' kabi qismlardan tashkil topgan. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuni daftaringizga yozib oling. O'simliklarning hayotiy shakllari. O'simliklarning tashqi muhitga turli xil shaklda moslashishi hayotiy shakl deyiladi. O'simliklar hayotiy shaklga ko'ra bir-biridan farq qiladi va hayotiy shaklga ko'ra bir necha turlarga bo'linadi. Masalan, daraxtlar, butalar, yarim butalar, ko'p yillik o'tlar, 2 yillik o'tlar va 1 yillik o'tlarga bo'linadi. Keling, ular bilan yaqinroq tanishamiz. Daraxtlar. Mana ko'rib turganingizdek, daraxtlar tanasi yog'ochlashgan, yo'g'on, asosan bitta yo'g'on tanali, keng shoxshabbali, baquvvat ildizli va baland bo'yli ko'p yillik o'simliklardir. Daraxtlar asosan bir-biri bilan, gul orqali, mevasi bilan, ildizi, poyasining tuzilishi bilan farq qiladi. Masalan, daraxtlarning shoxshabbalarining tuzilishi yoyiq bo'lishi mumkin, g'uj va tik bo'lishi mumkin yoki sharsimon shaklda bo'lishi mumkin. Masalan, olma, o'rik, yong'oq va shaftolning shoxshabbalari yoyiq holatda bo'lsa, terak va asosan qarag'ayni shoxshabbasi esa g'uj va tik holatda bo'ladi. Sadaqayrog'och va shamshod o'simligininki esa sharsimon shaklda bo'lishi bilan boshqa o'simliklardan farq qiladi. Daraxtlar umr ko'rishi bilan ham bir-biridan farq qiladi. Masalan, sizga misol tariqasi aytishimiz mumkin. Archa, sarf o'simliklar, ya'ni daraxtlari 1000 yil umr ko'rsa, soxtakashdan 2000 yilgacha yashaydi. Yoki chinor o'simligi 800 yil yashashi mumkin. Olma, o'rik, shaftoli daraxtlari esa 70-100 yilgacha yashaydi. Shu o'rinda noyob daraxtlar haqida sizga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mana ko'rib turganingizdek, Yaponiyadagi daraxt ustida o'stirilgan daraxt. Bu o'z navbatida ekologiyaga ijobiy ta'sir ko'rsatish va yerdan unumli foydalanish maqsadida bu daraxt tashkil etilgan. Shunday ekan, buni ko'rib o'zimizga xulosa chiqarishimiz kerakki, har bir qarch yerdan unumli foydalanib, mo'l hosil olishimiz mumkin ekan. Demak, keyingi ko'rib turganingizdek, o'ziga xos ajoyib daraxtlardan biri tabarochi daraxti hisoblanadi. Yana asosiy o'ziga xos xususiyati bilan ajralib turadigan daraxtlardan biri Afrika savannasining timsoli bo'lgan baobab daraxti hisoblanadi. Baobab daraxtining uzunligi 18-25 metrgacha yetadi. Tanasining qalinligi esa 10 metrdan 50 metrgacha yetishi mumkin. Yana asosiy xususiyatlardan biri bu daraxt 5,5 ming yilgacha umr ko'radi. Keyingi hayotiy shakllardan biri butalar. Butalar asosan poyasi yog'ochlashgan, bo'yi 2-3 metrdan oshmaydigan bir nechta yog'och poyali ko'p yillik o'simliklardir. Butalarni biz yovvoyi yoki madaniy turlariga qalab o'rganamiz. Masalan, yovvoyi vakillariga irg'ay, singirtak, namatak, zirk, bodomcha, uchqat kabi o'simliklarni misol qilishimiz mumkin. Madaniy vakillariga esa anor, limon, ligistrum, qoraqat va nastaron o'simliklarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Yarim butalar, butalardan farqli o'laroq poyasining pastki qismi yog'ochlashgan, yuqori yashil qismi esa qishda sovuq urib nobud bo'ladigan ko'p yillik o'simliklar hisoblanadi. Biz butalarga ko'proq cho'llarda o'sishga moslashgan izin, keruk, tereskin, sarsazan kabi bir qator o'simliklarni misol qilishimiz mumkin. Shu o'rinda izin va keruk haqida.
Izin va kiryuk o'simliklari asosan madaniy yemxashak o'simliklarini qatorga kiritish maqsadida O'zbekiston Fanlar Akademiyasini ilmiy ishlab chiqarish markazida bular ustida ilmiy ishlar olib borilmoqda. Ular o'ziga xos xususiyati, ya'ni to'yimli ozuqaligi bilan boshqa yemxashak o'simliklar bilan ajralib turadi. Yana shu o'rinda yarim butalardan biri itsigak o'simligi hisoblanadi. Itsigak o'simligini tarkibida ishlab chiqadigan zaharli modda anabazin degan moddasi bor va bu modda qishloq xo'jaligida hasharotlarni zararli hasharotlarni qirishda o'zini ahamiyatiga ega hisoblanadi. Ko'p yillik o'tlar. Ko'p yillik o'tlar yer usti qismi qishda sovuqda qurib qoladigan va o'sish kurtaklari tuproq ostida qishlaydigan o'simliklardir. Bu o'simliklarga biz beda, g'umay, ajriq kabi bir qator o'simliklarni kiritishimiz mumkin. Yana ko'p yillik o'simliklardan bir vakili kovrak o'simligi hisoblanadi. U o'zining dorivorligi bilan boshqa o'simliklardan farq qiladi. Bizning bobokalonlarimiz Abu Ali ibn Sino va Beruniyning asarlarida kovrak haqida, uning dorivorlik xususiyati haqida bir qator ma'lumotlar keltirib o'tirgan. Jumladan kovrak o'simligidan olinadigan eritma bilan og'iz chayilsa, turli xil kasalliklar, ya'ni shamollash va boshqa kasalliklarda shifobaxshlik yuqoriligi ta'kidlab o'tilgan. Yana oshqozon ichak kasalliklarida va gijjani, hattoki gijjani davolashda ham bu o'simlik muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Eritmasi bilan og'iz chayilganda tomoq og'rig'ini oldini olish ham mumkin, chunki uni tarkibida antiseptik vositalar yuqoriligi bilan boshqa o'simliklardan farq qiladi. Tabiatda sassiq kovrak o'simligidan yilim smola olish maqsadida ham foydalanib kelinadi. 2 yillik o'tlar. 2 yillik o'tlarga mana ko'rib turganingizdek, bizlar uchun tanish bo'lgan o'simliklar, qizil lavlagi, sabzi, sholg'om, karam kabi bir qator o'simliklarni kiritamiz. 2 yillik o'simliklarni asosan 1 yilda urug'dan unib chiqib, ko'karib, ildiz meva va tubbarg hosil qiladi. 2 yil esa uzun poya chiqarib, meva va urug' hosil qiladigan o'simliklardir. Demak, 2 yillik o'simliklarga biz qizil lavlagi, sabzi, sholg'om, karam kabi o'simliklarni kiritamiz. Shu o'rinda sabzi o'simligi haqida qiziqarli ma'lumot. Mana sabzi darmondorligiga boy, ishtaha ochuvchi hisoblanadi. Vitaminlarga boyligi bilan boshqa o'simliklardan farq qiladi va uning tarkibidagi moddalarda, ya'ni uning biz aytamiz sharbati deb aytamiz, sharbatli asal suvi bilan aralashtirib ichilganda teridagi baribir ayrim bir kasalliklarni davolashda yoki o'sha ayrim bir kasalliklarni oldini olish uchun muhim ahamiyatga egaligi ta'kidlab o'tilgan. 1 yillik o'tlar. 1 yillik o'tlar asosan xilma-xil hisoblanib, ular 1 yilning o'zida urug'dan unib chiqib, poya, ildiz hosil qilib, meva tugib, urug' beradi va shu yilning o'zida o'z hayotini tugatadi, ya'ni nobud bo'ladigan o'simliklarni 1 yillik o'simliklarga kiritamiz. O'zbekistonda uchraydigan o'simliklarning yarmidan ko'prog'ini 1 yillik o'simliklar tashkil etadi. Masalan, jag'jag, qora tuzum kabi o'simliklar shular jumlasidandir. Yana shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, madaniy holatdagi yetishtiriladigan tarvuz, yeryong'oq, qalampir, pomidor, paxta o'simligi ham demak 1 yillik o'simliklar hisoblanadi. Paxta zorlarda, ekinzorlarda uchraydigan mana qora tuzum esa bu 1 yillik yovvoyi holatda uchraydigan 1 yillik o'simlik hisoblanadi. Shu o'rinda 1 yillik o'simliklardan biri ismaloq haqida ta'rif bermoqchiman, siz uchun qiziqarli ma'lumot. Ismaloq eramizdan avvalgi 6-asrda dastlab Persiyada paydo bo'lgan. Uning tarkibidagi ozuqaviy moddasi yuqoriligi, xushxo'rligi uchun qirollarning sevimli yeguligiga aylangan. Uning tarkibida asosan
biz tabiiy holatdagi ip gazlamani bo'yash maqsadida ham foydalanishimiz mumkin. Agar ranglarni to'qroq qilishni xohlasak, bir marta qaynatib olishimiz mumkin. Lekin shuni doimo yodda tutishimiz kerakki, agar qaynatilganda u nafaqat foydali xususiyatlarini yo'qotadi, balki zaharli moddaga aylanishi mumkin. Ya'ni u oksalat kislotasi ishlab chiqazadi va buyrak kasalliklarini keltirib chiqarishi mumkin bo'ladi. Shunday ekan, biz iste'mol qilganda iloji boricha qaynatmaslikka harakat qilishimiz kerak. Aziz o'quvchilar, mana yana bir qiziqarli ma'lumot. Biz sevib iste'mol qiladigan yeryong'oq ham 1 yillik o'simliklar qatoriga kiritiladi. Uning vatani Braziliya hisoblanib, tarkibida moy va uglevodlarga boy o'simliklardir. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumiz sizga tushunarli bo'ldimi? Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling, mavzumizni mustahkamlab olamiz. Mana quyida ko'rib turganlaringiz, men ta'rif beraman, siz daftaringizga yozib olib, qaysi hayotiy shaklga ega ekanligi yozib chiqishingiz kerak. Demak, ahamiyat beramiz, baland bo'yli, asosan yog'ochlashgan bitta poyali, baquvvat ildizli, sirshoh, shohshabbali, ko'p yillik o'simlik. Keyingisi, demak, ahamiyat beramiz, yog'ochlashgan poya, poyasi bir nechta poyadan iborat ekan, ko'rib turganingizdek, demak, bo'yi 2-3 metrdan oshmaydigan ko'p yillik o'simlik. Keyingi o'simligimiz, demak, poyasining yer ustki qismi, ya'ni yog'ochlashgan, yuqori yashil qismi esa qishda sovuqda qurib ketadigan ko'p yillik o'simlik. Mana ko'rib turganingizdek, savzi, taxta, pomidor, limon, karam, bulg'or qalampiri, qizil lavlagi, makka jo'xori, mana qora tuzum. Aziz o'quvchilar, daftaringizga yozib oldingizmi? Unda siz qaysi hayotiy shaklga ega ekanini topguningizcha bu sabzavotlarga oid qiziqarli ma'lumotlar berib turaman. Avvalambor mana qizil lavlagi. Ko'rib turganimizdek, qizil lavlagi o'zining dorivorlik xususiyati bilan boshqa o'simliklardan farq qiladi. Bu o'simlikni Abu Ali ibn Sino o'z asarlarida qizilcha deb nomlagan va uning o'ziga xos jihatlari, hattoki o'sha oshqozon ichak anaqa jigarni tozalaydigan asosiy vosita sifatida ham ta'rif berganlar. Bu o'z navbatda qon ko'paytiruvchi va immunitetni oshiruvchi vosita hisoblanadi. Mana aziz o'quvchilar, ko'rib turganimiz karam mahsuloti, ahamiyat bering, yashil rangda. Siz hech o'ylab ko'rganmisiz, sabzavotlarning rangi qanday ahamiyatga ega? Albatta, rangi ahamiyatli ekan. Ya'ni oddiy qizil olmaga nisbatan ko'k olmani foydalilik xususiyati yuqori bo'lar ekan. Masalan, karamda katsixin moddasi bo'lib, bu asosan saraton kasalligini oldini olishda, buyrak tosh kasalliklarini davolashda ham o'ziga xos ahamiyatga ega ekan. Mana ko'rib turganingizdek, pomidor o'simligi dastlab pomidor o'simligini zaharli deb o'ylashgan va undan podshohni zaharlash uchun foydalanishgan. Lekin podshoh taomni qanaqangi xushxo'rligini va undan yana qayta tayyorlash kerakligini aytganlarda, o'sha oshpazni rag'batlantirgandan keyin buni qanchalik foydali ahamiyatga egaligini bilishgan. Bu asosan tarkibida baxt garmoni deb ataladigan modda borligi bilan ham ajralib turadi. Ya'ni shifokorlarimiz pomidordan kuniga 2-3 ta iste'mol qilishini, bu esa o'z navbatda kayfiyatni ko'tarishini ta'kidlab o'tishgan. Aziz o'quvchilar, demak, javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Birinchisi, daraxt, ya'ni ko'rib turganingizdek, olma daraxti. Poyasi asosan yog'ochlashgan, bitta yo'g'on tanali, baquvvat ildizli, bo'ylari baland o'simlik. Ikkinchisi esa, mana ko'rib turganingizdek, anor, ya'ni bu butalarga misol bo'ladi. Ikkita bir nechta yog'och poyadan tashkil topgan, bo'yi 2-3 metrdan oshmaydigan o'simlik. Keyingisi esa yer ustki qismi, ya'ni yashil qismi qishda sovuq urib ketadigan, nobud bo'ladigan o'simligimiz, ya'ni bu asosan yarim butalarga misol bo'ladi. Mana ajratamiz. Bulg'or qalampiri, qizil lavlagi, pomidor, paxta, karam, sabzi o'simliklari 1 yillik o'simliklarga misol bo'ladi. Limon esa butalarga misol bo'ladi. Qora tuzum ham 1 yillik
o'simlikdir. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, 1 yillik o'simliklarga juda kichkina momaqaldirmoq o'simligidan tortib, makka jo'xori ham 1 yillik o'simliklarga misol bo'ladi. Bugungi darsimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mavzu yuzasidan quyidagi topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Birinchi topshirig'imiz mavzuni diqqat bilan o'qing va savollarga javob yozing. Mavzuga oid o'simliklarning, ya'ni siz kundalik hayotda qo'llaydigan o'simliklarni rasmlarini chizishga harakat qiling. Bizning zukko, bilimli, ilmga chanqoq o'quvchilarimiz uchun qo'shimcha ma'lumot, ya'ni qo'shimcha topshirig'imiz bor. Bu siz ta'lim saytlari va qo'shimcha adabiyotlardan foydalangan holatda mavzuga doir qiziqarli ma'lumotlarni toping va daftaringizga yozib oling. To'plagan ma'lumotlaringiz asosida quyidagi jadvalni to'ldirishga harakat qiling. O'simliklarning nomini keltirasiz. Itsigak, limon, bobob, sabzi, karam. Siz bu o'simliklarni yana davom ettirishingiz mumkin. Ularning hayotiy shakli, yashash muhiti va ahamiyati haqidagi ma'lumotlar bilan to'ldirishingiz kerak. Aziz o'quvchilar, ilm hech qachon sizni izlamaydi. Siz ilmni izlashingiz kerak. Shunday ekan, har bir berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida bajaring. Qo'shimcha ma'lumotlar topishga, qo'shimcha adabiyotlardan foydalanishga harakat qiling. Zero bizning kelajagimiz siz aziz yoshlarimiz qo'ldadir. Kelgusi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Biza tadqiqotida kreativ fikrlash. Kelajak velosipedi. Fikrni tushunganlarning barchasi ham uni boshqalarga yetkazib bera olmaydi. O'qimishli insonlarning barchasi ham o'z bilimlarini hayotda qo'llay olmaydi. Biz bilimlarimizni hayotda qo'llay olsakgina ularning qadri bo'ladi. Biza ham o'quvchilarning maktabda olgan bilimlarini hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish ko'nikmasini baholaydi. 2021-yildagi tadqiqotda ilk marotaba o'quvchilarning kreativ fikrlashi ham baholanadi. Hozir siz bilan kreativ fikrlashga oid kelajak velosipedi nomli topshiriq bilan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, Biza platformasi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. E'tibor berib qarasangiz, ekranning yuqori qismida bir nechta tugmalar bor. Mana bu tugma yordam tugmasi. Savol paydo bo'lsa, undan yordam olishingiz mumkin. Chetdagi ikkita tugma orqali oldingi yoki keyingi sahifaga o'tishingiz mumkin. Endi esa kelajak velosipedi topshirig'ining birinchi savoli bilan tanishamiz. Kelajak velosipedini tasavvur qilib ko'ring. Standart velosipedni yaxshilash uchun 3 original takomillashtirish haqida o'ylang. Bu g'oyalar bir-biridan farq qilish kerak. Har bir g'oya qanday ishlashini aniq tushuntirishingiz hamda o'zingiz foydalanadigan texnika va vositalarni aniq ifodalang. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqni bajarish uchun taklif etadigan 3 g'oyangizni mana bu kataklarga yozishingiz kerak. Xayolingizga turli ajoyib g'oyalar kelganligi aniq. Keling, biz ham ayrim g'oyalarni keltiramiz. Birinchi g'oya smart velosiped. Bu velosipedda gadjetlar o'rnatilgan bo'lib, maxsus braslet yordamida boshqariladi. Bunda velosipedda akkumulyator o'rnatiladi hamda akkumulyator quyosh panellari orqali quvvatlantiriladi. Akkumulyatorda to'plangan energiyadan gadjetlarni ishlatishda foydalanadi, ya'ni yoritgich chiroqlarini ishlatishda, telefonni quvvatlashda, rul va pedalni quflab qo'yishda kerak bo'ladi. Ikkinchi g'oya uchuvchi velosipedlar. Bu velosipedlarning ramasi maxsus aviasozlik sohasida ishlatiladigan duralyuminiydan yasaladi. Qanotlariga esa quyosh panellari o'rnatiladi. Akkumulyatorda to'plangan energiya elektr dvigatelga uzatiladi va uni harakatga keltiradi. 3-chi g'oya. Suvda katamaranga aylanadigan velosiped. Bu velosipedlar ramasida maxsus havo kamerasi bo'lib, suvga kelganda qutqaruv chambaragiga o'xshab ochiladi va katamaranga aylanadi. Kelajak velosipedi topshirig'ining 2-chi savoli bilan tanishamiz. Do'stlaringizdan biri yuksak texnologiya asosida yaratilgan kelajak velosipedi qimmat bo'lishi aniq. U o'g'irlikdan ham himoyalangan bo'lishi kerak degan fikrda. U yuzni aniqlashni ta'minlaydigan dasturga ega kamerani qisqich yordamida rulga o'rnatishni taklif qilmoqda. Kamera boshqa kimdir velosipedda ketayotgan bo'lsa, velosiped egasining telefoniga xabar yuboradi. Do'stingizning g'oyasini yanada samaraliroq qilish hamda takomillashtirish uchun
Велосипед og'irligini kamaytiradigan qo'shimcha taklif bering. Taklifingiz aniq bo'lsin. Do'stingizning g'oyasini yanada takomillashtirish borasidagi taklifingizni quyidagi katakka yozing. Bu topshiriqqa ham har bir o'quvchining o'z yondashuvi, o'z g'oyasi bor. PISA tadqiqotida eng original g'oyalar qabul qilinadi va yuqori baholanadi. Keling, javob berishga harakat qilamiz. Velosiped og'irligini kamaytirish maqsadida velosipedning ramasi aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasash kerak. Endi esa so'nggi 3-chi savol bilan tanishamiz. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak emas. Velosiped pedalidan qayta foydalanishning yoki pedalning boshqa vazifani bajarishning original usulini taklif qiling. G'oya shu qadar original bo'lsinki, bu g'oya ko'p o'quvchilarning xayoliga kelmasin. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqda shunday g'oya taklif etishimiz mumkin. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak bo'lmaydi. Agarda bu velosipedga giroskopik motor o'rnatilsa, g'ildirakning o'zi generatorga aylanadi. Bunda energiya hech qanday uzatish qurilmalarisiz uzatiladi. Energiyaning aylanishi orqali velosiped harakatlantiriladi. Pedaldan harakatni boshlash va tormoz uchun so'nuvchi magnitni boshqarish hamda magnit qutblarini o'zgartirishda foydalanadi. Aziz o'quvchilar, sizda bu savolni bajarish uchun bundan ham ajoyib, bundan ham kreativroq g'oya borligiga ishonchimiz komil. Shuni yodda tuting. Agar ibtidoiy odamlarning kreativ fikrlashi bo'lmaganida edi, ikkita chaqmoq toshni bir-biriga urib, olovni, Thomas Edison elektr lampasini, Leonardo da Vinci parashutni ixtiro qilmagan bo'lar edi. Sizlarning har biringiz misoli olmos. Qirralaringizni charxlasangiz, brilliantga aylanasiz. Guten Tag, liebe Freunde. Ich heiße Hilole Mukimana und wir beginnen unsere Stunde. 6. Klasse Deutsch. Assalamu alaikum aziz bolajonlar. Sizlarni yana ekran qarshisida ko'rib turganimdan xursandman va biz bugun 2-chi nemis tili darsimizni boshlaymiz. Das Thema unserer Stunde heißt Ferienaktivitäten arbeiten spielen. Und was machen wir heute in der Stunde? Heute lernen wir neue Wörter, machen wir Übungen, arbeiten wir an der Grammatik, ergänzen wir Sätze und zum Schluss bekommen Sie die Hausaufgaben. Also, liebe Kinder, macht bitte eure Vokabelhefte auf und schreibt bitte die neuen Wörter ein. Der Bauernhof, Firma, der Zeltlager. Чодырли оромгёх, дас гибирге, тох тизмасы, дэр флюс, дарьё, фэрбринген, өткәзмок, фэрзогн, гамхорлик кылмок, эсгипт, бор болмок, етчен, отамок, дранзайн, набата турмок, айны мэнге плац, көп чой. Виргейн вайта. Эсгипт филе мөгелькайтен диферен цу фэрбринген. Волен вир видерхолен. Bitte. Schwimmen. Angeln oder Fische fangen. Fußball und Tennis spielen. Ein Lagerfeuer machen. Lieder singen. Baden. Geschichten erzählen. Im Garten arbeiten. Tiere füttern und wandern. Und jetzt antworten wir auf die Frage, wo kann man das machen? Das heißt, schwimmen, Fische fangen, baden, angeln und so weiter. Demek biz ushbu narsalarni qayerda qila olamiz. Im Ferienlager, in einem See, auf einem Bauernhof, im Zeltlager, im Gebirge, an einem Fluss. Jetzt bilden wir die Sätze und verwenden eine Wortverbindung man kann. Nach dem unbestimmten persönlichen Pronomen man steht das Verb in der dritten Person Singular. Das Verb kann nimmt zweite Position in der Satz. Beşinci sınıfta sizler man şahsı normalum olmasını ötkensler. Isla bütaman, demek man
Ushbu olmosh gapda ega vazifasini bajaradi va undan keyin kesim, ya'ni fe'l hamisha uchinchi shaxs birlikda keladi. Demak, biz endi hozir ushbu o'tgan qaytarib olgan so'zlarimizni man, kan so'zlari bilan bog'lab olamiz. Zum Beispiel Im Ferienlager kann man Fußball und Tennis spielen. Weiter. In einem See kann man schwimmen und baden. Auf einem Bauernhof kann man Tiere füttern und im Garten arbeiten. Im Zeltlager kann man ein Lagerfeuer machen, Lieder singen und Geschichte erzählen. Im Gebirge kann man wandern. An einem Fluss kann man Fische fangen und braten. Jetzt arbeiten wir an der Grammatik. Hier gibt es Konjugation des Modalverbs können. Demak, können modal fe'lining tuslanishini yana bir bor qaytarib olamiz. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt und sie können. Ushbu demak jadvalni sizlar daftaringizga ko'chirib olishingiz mumkin. Jetzt machen wir Übung. Hier sollen wir die Sätze ergänzen mit Modalverb können. Machen wir zusammen. Erster Satz. Rita hat ein Kochbuch. Sie kochen und backen. Rita, sie. Das ist dritte Person Singular. Und hier brauchen wir kann. Zweite. Ich habe einen Malkasten. Ich malen. Ich. Erste Person Singular. Und wir brauchen ich kann malen. Weiter. Dritte. Wir haben Zeit und uns ein bisschen erholen. Wir. Erste Person Plural. Und hier brauchen wir können. Vierte. Ihr diesen Text zu Hause lesen. Ihr. Zweite Person Plural. Und hier brauchen wir könnt. Fünfte. Frau Frolova. Sie uns bitte helfen. Sie. Höflichkeitsform. Dritte Person Plural. Und wir brauchen können. Max, du hast frei. Du nach Hause gehen. Du. Zweite Person Singular und wir brauchen kannst. Also, gut gemacht. Und jetzt, Kinder, bekommen Sie die Hausaufgabe. Hausaufgabe. Auf der Seite 89 gibt es Übung 1. Und was machen Sie in den Ferien? Sie sollen auf diese Frage antworten. Aber Sie sollen die Kreise gelb oder blau ausmalen. Zum Beispiel gelb bedeutet, diese Sommerbeschäftigung macht mir Spaß. Und blau bedeutet, das tue ich am liebsten mit anderen zusammen. Zum Beispiel Bücher lesen. Diese Sommerbeschäftigung macht mir Spaß. Und ich male die Kreise gelb aus. Oder Fußball spielen. Fußball spielen, das tue ich am liebsten mit anderen zusammen. Und ich male die Kreise blau aus. Demak, uyga vazifa. 89-betda birinchi mashqni bajaramiz. Bu yerda sizlarga so'zlar berilgan va ushbu so'zlarni oldida ikkita aylana bor. Ushbu aylanani yo sariq yoki ko'k rangda bo'yashingiz kerak. Demak, sariq rangda biz qaysilarni bo'yaymiz? Ushbu mashg'ulot sizga zavq bag'ishlasa, demak siz
айлананы сарык ранге бойесіз. Уж бұл маңшолатыны көпчілік білін бажарсыз, демек сіз айлананы көк ранге бойесіз. Цвайты үбінг. Аудар зайты нойынды тақсы, гиптес үбінг цвай. Хе золен зи эргензен унд зацы білден. Сум байшпіл, баден, во баден вия. Им флюс, ода им зее. Зитсен, цум байшпіл, во зитсен вия. Им зомер лаге, ода ам лаге фоя. Унд ецт білде их айн зац. Цум байшпіл, им зомер баде их офт им зее. Ist die Aufgabe verständlich? Die Zeit ist um. Unsere Stunde ist zu Ende. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Nafaqat muvaffaqiyatga erishish, balki hayotingizni mazmunli qilishga intiling. Albert Einstein. Farzandingiz birinchi qiyinchilikka duch kelganda tushkunlikka tushadimi? Beparvo va harakat qilmaydimi? O'qituvchilar va psixologlar tasdiqlaydilar. Zamonaviy bolalar o'qishga qiziqishni yo'qotmoqdalar. Ota-onalar ehtimol ilgari o'qimishli va intizomli o'quvchilar bo'lishgandir. Lekin bugun nima o'zgardi? Qattiq tartib va intizom yo'qoldi va o'qishga bo'lgan qiziqishning yo'qligi yanada ravshan bo'ldi. Bundan tashqari, hayot sur'ati va tarzi tezlashdi. Har bir bolaning rivojlanishga ehtiyoji bor va barcha bolalar qiziquv Ammo kattalar ularning qiziqishi va mustaqilligini rag'batlantirishmaydi. O'rganishga bo'lgan qiziqish o'quvchining o'ziga bo'lgan javobgarligiga bog'liq. Aksariyat o'qituvchilar bolalarning o'qishga qiziqtirishni maqsad qilishmaydi. O'qish, ayniqsa boshlang'ich sinflarda ijobiy his-tuyg'ular bilan doim ravishda rag'batlantirishsiz bo'lmaydi. Maktabda, ijodda yoki sportda har bir o'g'il va qiz uchun g'alaba hissi muhimdir. Ammo bu yoshda bolalar kichik muvaffaqiyatlarni unutishadi. Bolada o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun nima qilish kerak? O'qishga bo'lgan qiziqish va maqsad. O'qilayotgan narsadan zavqlanishni his qilishi va nima uchun buni qilayotganini tushunishi kerak. Maqsad qo'yish va ularga erishish, ya'ni rejalashtirish va o'z harakatlarini boshqarish, o'ziga bo'lgan ishonch, muvaffaqiyat o'ziga bog'liqligini anglash, qiyinchiliklarni yengish va vazifalarni oxirgacha yetkazish qat'iyligi. Haqiqiy qiziqish har doim bosim bilan emas, balki yorqin taassurotlar bilan bog'liq. Aks holda, o'rganishni yomon ko'rishga olib keladi. Uning tasavvurida sayr qilish va yangi dunyo ochishingiz kerak. O'zini hurmat qilish, maktabdagi baholar bolalarning shaxsini emas, balki bugungi bilimini baholash ekanligini eslash foydali bo'ladi. O'quvchilarni rag'batlantirish va maqtash. Bolalar tanqidni qabul qilmaydi, ularning miyasi faqat maqtovga javob beradi. Olimlar MRT yordamida maktab o'quvchilarining miya faoliyatini o'rganishdi va 8-9 yoshli bolalarning miyasi mas'ul bo'lgan zonalar faoliyati tanqid qilinganda o'zgarmaganligini aniqladilar. Masalan, bu noto'g'ri javob. Bu yoshda bolalar o'z xatolaridan saboq ola olmaydilar. Faqat 12-13 yoshdan boshlab o'spirinlar xato va xatolar haqidagi xabarlarga emotsional munosabatda bo'lishadi va o'zlarining salbiy tajribasidan foyda olishlari mumkin. Ehtimol zamonaviy bolalar uchun eng foydali mahorat bu ma'lumot oqimiga moslashishdir. Farzandingizga katta ma'lumotdan asosiy narsani olishga o'rgating va shunda unga muvaffaqiyat uchun eng muhim narsani topishni o'rgatgan bo'lasiz.